Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda davlat dasturi ijrosi bo'yicha hukumat hisoboti tinglanib, bir qator qonun loyihalari muhokamaga qo'yildi. Ulardan biri genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonun loyihasi bo'lib, u 3-chi o'qishda deputatlar tomonidan qo'llab-quvvatlandi va ko'rib chiqish uchun Senatga yuborildi. Xo'sh, genom o'zi nima? Bu qonun bizga nima beradi? Genom bu xromosomalarning gaploid to'plami hisoblanadi. Qonunning asosiy maqsadi shundan iboratki, biz genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish bo'yicha munosabatlarni tartibga solish uchun bu qonun o'zi maqsadi. Bu qonun orqali ertaga qabul qilingandan keyin jinoyatchilik oldi olinadi. Undan tashqari bedarak yo'qolgan shaxslarni izlab topish oson bo'ladi. Undan tashqari biz biologik qarindoshlarni orqali biz bedarak yo'qolgan shaxslarni ham topishimiz mumkin bo'ladi. Yalpi majlis kun tartibidan o'rin olgan normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonun loyihasini muhokama etish chog'ida bir qator savollar va e'tirozlar ham paydo bo'ldi. Davlat tili haqidagi qonun 8-9 modda. Davlat tilida qabul qilinadi, boshqa tillarga tarjima qilinishi mumkin. Bu boshqa narsa. Lekin bu yerda 32 moddada davlat tilida qabul qilinadi, lekin zarurat bo'lsa boshqa tilga tarjima qilingan holatda kiritiladi. Hali qabul qilinmagan qonunni boshqa tilga tarjima qilish haqida gap ketyapti. Rus tilida umuman qonun qabul qilinmagan O'zbekistonda shu paytgacha. Ikkita tilda muhokama qilingan bo'lishi mumkin, lekin davlat tilida qabul qilingan. Konstitutsiyada davlat tili o'zbek tili ekanligi belgilangan, davlat tili haqidagi qonunda o'zbek tilida ish yuritilishi va qonunlar qabul qilinishi belgilangan, zarurat bo'lsa marhamat xohlagan tilga tarjima qilish mumkin, lekin qabul qilingandan keyin. Men qonun tashabbuskoriman. Menga zarurat deb hech kim rus tilida qonun tayyorlashga majbur qila olmaydi. Men davlat tilida tayyorlayman, qabul qilinadi, xohlagan tilingizga tarjima qilib oling. Kerak bo'lgan vaqtda qonun loyihasini ingliz tilida kiritaversin. Qaysidir ingliz tarjimalari bo'lgan bo'lsa, u tarjima qilinmaydi. Ya'ni bizning mamlakatning manfaatidan. Ingliz sarmoyadori qonun tashabbuskorlik huquqi yo'q, u qonun kirita olmaydi. Qonun to'g'risida gap ketmayapti, tashkil keldik. Normativ huquqiy hujjatlar to'g'risida gap ketyapti. Normativ huquqiy hujjatlar faqat qonundan iborat emas. Tushundim. Qonunlar hujjatlari ham bor. Adliyadan o'tadigan har qanday hujjat normativ hujjatlar kiradi. Gap nimada ketyapti? Gap juda katta nizom to'g'risida gap ketyapti. Qaysidir munosabatlar tartibga solinadi. Tamojnada bor, soliqda bor, bu yoki bu narsani hisoblab chiqarishda bor. Bu yerda investorlar manfaatdan kelib chiqib, ertaga aytishi mumkinki, ke buni ham rus tilida desa, ingliz tilida qilib qo'yaylik desa. Marhamat, kim e'tiroz bildirayapti bunga? Davlat tilida aytayotgandir muhokama. Mana hozir bizlar so'rayapti, ba'zi bir qonunlar bor, qaysiki siz yaxshi bilasiz? Xalqaro tashkilotda so'rayapti bizga. Muhokamadan so'ng ovozga qo'yilib, ikkinchi o'qishda qabul qilinmagan qonun loyihalaridan yana biri yerosti boyliklari to'g'risidagi qonunning 38.1 moddasiga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi bo'ldi. Asosiy maqsadi mahalliy aholi uchun bo'sh ish o'rinlari yaratishga qaratilgan qonun loyihasi ko'pchilikning e'tirozlariga sabab bo'ldi. Eng qizig'i shundan bo'ldiki, tashabbuskorlar bizga birinchi o'qishdagi konsepsiyasini o'zgartirmasdan o'tkazishga shu shart bilan rozi bo'lishgan edi. Unga ham rozi bo'ldik. Aytishdi, bo'ldi, o'zgartiramiz, biz rozi bo'ldik. Ikkinchi o'qishda fraksiyada ko'rganimizda ham aytishdi, bo'ldi, biz o'zgartiramiz, rozimiz deb. Endi hozir mana yalpi olib chiqqandan keyin beshta mani bilmaganday turishibdi. Boshqa fraksiyalarga tajriba bo'lsin. Qonun tashabbuskorlariga sal qattiqroq turaylik. Mana bunaqa qilib yalpiga chiqarib olib, bemalol fikrni o'zgartirib, bilmayman, ishda mana turish bo'lmasligi kerak. Marhamat. Bo'lib o'tgan yalpi majlis davomida kun tartibidan o'rin olgan 12 masala ko'rib chiqildi. Bahs, munozara va e'tirozlar bildirilgan normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qaror loyihasi hajmi va ahamiyati kattaligi inobatga olinib, muhokama uchun navbatdagi yig'ilishga qoldirildi.